Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi kunlik vlogim bilan bir kunim bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Bugun erta tongdan hovlilarni supurib oldim va xonamni taxlashga tushdim. Albatta bizda ham ikkita to'polonchi bor. Hamma joy yoyilib turish kerak ularga. Hamma o'yinchoqlar yerda yoyilib, korobkalar yerda turish kerak. Korobkalarni ichiga kirib o'ynashadi. Shuning uchun ularga ham mayli katta bo'lguncha shu sharoitni qilib beramiz deymizda. Baribir xonalarimizni yig'ishtirmasak bo'lmaydi. Shuning uchun xonalarimizni yig'ishtirishga tushdim. Cho'tkalab olaman birinchi, chunki soch boshqa mayda narsalarni gilamdan olishga qulayroq bo'ladi. Qizimni bilan ikkalamiz gilamni cho'tkalab, qaynonam tug'ilgan kuniga ko'ylakcha tikkan ekan, o'sha ko'ylakchani kiydirib ko'rdik. Juda ham chiroyli qilib tikkan ekan qaynonam. Kolik gul tikuvchi desam bo'ladi qaynonamni. Toshoynalarimni surtib oldim. Baribir har kuni chang bo'lib ketaveradi, shuning uchun oynalarni ham hamma joylarini yaxshilab artib oldim. Alhamdulillah qizim 1 yoshga to'ladi. Yaqinda hali tug'ilgan kuniga 1 yoshga to'lmasa-da yurib ketdi. Juda ham xursand bo'ldim yurganiga. Hamma joylarini artib, changlarni artib oldim. Endi pullarni artib oldim shorada. Albatta yosh bola bo'lgandan so'ng ish qildirmaydi, injiq bo'ladi. Mana momosi tegib bergan ko'ylakchasi juda ham yarashdi. Maza qilib kiyadi endi bu ko'ylakchani. Azizlar, bugungi kunlik vloglarim shulardan iborat edi. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan keyingi videolargacha ko'rishguncha sog'imon bo'ling deyman.